Assalomu alaykum hammaga. Hozir bizlar to'g'risimin keldim Samarqand aeroportiga. Qor yo'q Samarqandda. Havo plus 8. Unda ketdik ichkariga kiramiz. Desak Peterburg ko'chamiz. Mana aeroport. Samarqand aeroporti. Chotki qurilgan. Aeroport katta. Mana bu tarafdan uchib ketadi. Uchib keladi, uchib kelganlarni kutib oladi. Mana bu tarafdan esa registratsiyadan o'tadi, uchib ketadi. Ichkari, sirtdan chotik. Endi hozir biz registratsiyaga boramiz. Passport kontrol hammasidan o'tdik. Endi ichkariga. Otobus tipa ko'tarilib, shu tipadan ochirdan uchib ketayotganmiz. Вот. Ichkarisi такой. Mana bir kichkina ma'lumot. Mana bu yerda aeroportda детский xona bor, детский площадка, odamlar bolalar bilan kelganlar uchun mana kichkina bir площадка chaqirilgan. Bemalol bolalaringiz bilan o'ynasa bo'ladi. Aeroport chotki, gap bo'lishi mumkin emas. Zalajdan da o'tiribmiz. Zalajdan ham chotki qilingan. Har birta sidinan taylariga telefon zaryadga qiladigan qo'yilgan. Chisti. Bu yerdan esa ko'rib turasiz reysingizni, qachon uchish kerakligini. Hozir Dubay uchdi, keyin Sankt-Peterburg, Istanbul, Andijon, Domodedovo, keyin reyslarda. Aeroportda o'tiribmiz. Biz 1.5 soat bo'ldi, endi boshlanib qolish kerak bizda samolyotga chiqish. Hozir bizlar hozir men to'yib oldim. Limon choy. Limon choy stakanchaga kishkina yana bir stakanchaga limon choy oldim. Narxi 12 ming so'm. Samarqandda restoranlarga borsangiz, yo'lda bitta choyniki 15 ming so'm. Shunchalik qimmat. Endi samolyotga minamiz. Endi samolyotimiz kutib o'tiribdi.
Sankt-Peterburg Prnimay. Odamlar bagajlarını olayaptı. Bagajlarını kutayaptı. Bizler ise öttük pasport kontroldan. Şimdi dalış gettik. Uçta cüleyken bagajlık Prnimay kaledigen cüleyken. Sankt-Peterburg ana qor. Hozir Samarqandda qor yo'q edi. A Sankt-Peterburgda уже оп-оп qor. Sovuqchasi ham 15 градус минус.